O'zbekistonda cho'llanishni to'xtatib bo'ladimi? Menimcha cho'llanishni tugatish mumkin emas. Muhofaza etiladigan hududlarda poda boqishyapti. Cho'llanishning 87% inson omil, antropogen omil bilan bog'liq. Siz hozir gapirgan gaplaringizni hatto oxirida nima uchun degan savolga javob bera olmasligingizdan albatta foydalanish kerak. Hamma tajribalardan. Agar ilmiy yondashuv bo'lgan bo'lsa, ertaga amalga oshadigan natijasi. Biz qanday natija yo'q? Bir daqiqa kechirasiz. Bu yerda sizni tortishuv jarayonlaringiz suratga olinadigan maydon emas. Ilimsizlikda ilim yo'q bu yerda. Uzoq qishloqlardagi vatandoshlarimiz suvsiz o'tirib. Cho'llashish, cho'llashish deyapmiz. Cho'llashish faqat O'zbekistonda ketayotgani yo'q. Bu butun dunyodagi muammo. Hozir orolni qurigan qismi deyapmiz. Undan keyin tabiatni ham ba'zan o'z holiga qo'yishimiz kerak. Qo'yishimiz ham kerak. Albatta. Assalomu alaykum. O'zimizda tok shousi yana efirda. Mavzu O'zbekistonda cho'llanish. Xo'sh, biz bu jarayonni qaysi nuqtasidamiz? Nazarimda bugun bizni qilayotgan barcha xatti-harakatlarimiz suv tanqisligiga yetaklayapti. Demakki, biz tabiatga nima berayotgan bo'lsak, u albatta kuni kelib uni bizga xuddi o'zimizga qaytarib beradigandek. Suv tanqisligiga bizni qaysi omillar yetaklayapti? Marhamat. Birinchidan, bizga respublikamiz Markaziy Osiyoda joylashgan 80% suv qo'shni davlatlardan keladi bizga. 20% suv o'zimizda hosil bo'ladi. 53 ta suv omborimiz bo'lsa, ularning suv zaxirasi taxminan 19 kub kilometr. Lekin biz 50-60 kub kilometr suv ishlatamiz yiliga. Bular hammasi qo'shni davlatlardan kirib keladigan suvlar hisobiga bo'ladi. Ana endi oxirgi paytlarda qo'shni davlatlarda ham aholi ko'payyapti. Sanoat rivojlanyapti, suv sarfi oshyapti. Shunday ekan bizga endi 80 emas 70 beradi, 60% keladi. Shuni hisobiga suv borgan sari kamayib ketaveradi. Endi nima qilish kerak? Biz shu paytgacha egatlab sug'orib, juda katta suv isrofgarchiligiga yo'l qo'ydik. Chunki 70, 80, 90% suv rivojlanayotgan davlatlarda irrigatsiyaga ishlatiladi, sug'orishga. Endi biz qiyinmi, osonmi, baribir sekin-sekin tomchilab sug'orishga o'tish kerak. Chunki bu yerda mutaxassis kerak, uskuna kerak, sarf xarajat kerak. Lekin mana shunga o'tishga majburmiz. Hozir taxminan men o'ylashimcha 20%dan oshdi suv tejamkor sug'orish texnologiyalari. Mana bularni albatta kengaytirib 50-60-70%ga chiqarishimiz kerak. Hukumat tomonidan tomchilab sug'orish uchun imkoniyat yaratilganda 50%gacha mablag'ni davlat tomonidan subsidiya, ya'ni qaytarmaslik sharti bilan berilyapti. Lekin bizda nima bo'lyapti? Ijtimoiy tarmoqlarni qaynatgan bitta videoni men aytishim mumkin, yaqinda. Yashil makon bilasiz, hamma joyda daraxtlar ekilyapti. Bu albatta yaxshi. Lekin uni biz sug'oryapmizmi? Ana shu ijtimoiy tarmoqda tomchilab sug'orish uskunalari o'rnatilgan va suv saqlaydigan konteynerlar orqa tomondagi teshiklari ko'rsatilgan. Ya'ni bunda faqatgina bir qanaqadir davlat idorasi emas, ijtimoiy madaniyat degan tushuncha bor. Har birimiz mas'ulmiz bunga. O'zi cho'llanish degan so'zni o'zi qanaqadir qo'rqinchli so'z bo'lib menga eshitildi. Hozir biz cho'llanish jarayonida ekanmiz. Mana shu jarayonni sekinlashtirish uchun, to'xtatish uchun har birimiz harakat qilishimiz kerak. Bu albatta mana bizni qo'limizda. Chunki oddigina o'sha suvni tejamkorlik bilan ishlatish bu hammaning qo'ldan keladi, lekin afsuski mana shu suvni hamma ham tejab ishlatmaydi. Endi buni uchun men o'ylaymanki, televideniya orqali suvni tejash haqidagi roliklarni, reklamalarni ko'proq qo'yish kerak, odamlarimizni ongiga tushuntirish kerak, suv tejash kerakligi, agar suv tanqis bo'lib qolsa ahvol qanaqa bo'ladi, o'sha narsalarni aholini ongiga ko'proq biz tezroq singdirishimiz kerak. Men sizni yana qo'rqitishim mumkin, 2050-yilga borib Markaziy Osiyoda chuchuk suv tanqisligi mintaqada yalpi ichki mahsulotning 11%ga pasayishiga olib keladi. Bu juda ham katta statistika. Men shu savolga bitta qo'shimcha berib o'tmoqchiman, bularni tejash kerak degan sanaqalar fikrlarga. To'g'ri, tejashimiz kerak, lekin men misol uchun shunaqa o'ylayman, suvga pul to'layman, svetga misol uchun hamma narsaga pul to'laganimdan keyin uni xohlaganimcha ishlataman degan fikr bo'ladi menda. Chunki mashina yuvishim yoki gilam yuvishim men hech ham o'ylamayman O'zbekistonda suv tugab qolishi. Xo'p, pulni to'lagansiz, mayli, bu sizning ixtiyoringiz. Lekin o'zingizning mas'uliyatingiz, vatandoshlaringizni oldida, kelajak avlod oldidagi mas'uliyat nima bo'ladi? Bu tomoni ham bor. Bu men har doim demokratik fikrlayman, sizning erkinligingizga men tahdid qilish niyatim yo'q. Lekin biz ham
o'sha vatanni o'ylagan holatda, kelgusini o'ylagan holatda o'zimiz yondashishimiz kerak. Bizni birorta odam majbur qilishi kerak emas bu haqda. Lekin yana bitta fikr aytib o'tib ketishni xohlardim. Chekka bir qishloqlarga borganingizda, misol uchun borsak, u yerlarga suvlarni har xil idishlarda yoki biron bir narsalarda olib kelib, soatlar bilan, o'chirtlar bilan suvlayotgan joylarini ko'ramiz. Lekin o'sha qishloqlardan shaharga kelganimizda o'sha narsaning aksariyatini ko'ramiz. Lekin u yerga yetkazib borishimiz masalasi bo'lsa, nima uchun shahardagi bitta svetni o'chirsang, u yerga qishlog'inga svet boriladi degan narsa bor. Xo'p, u yerga suv yetkazish masalasi bo'yicha kim o'zini bo'yniga oladi mana shu masalani? Nima uchun tashqariga qaraganimizda suv oqib yotgan fontanlarda yoki bir ana ko'lmaklarimizda chiqib suv tomchilanib yotgan narsalarga e'tibor bermagan holatimiz bo'ladi-da, lekin bunaqa joyga kelganda o'zimizdan tejashimiz kerakligi yo boshqa narsalar haqida fikr yuritiladi. Mana shu narsaga balki boshqacharoq yondasharmiz. To'g'ri aytyapsiz, lekin aynan o'sha chetki nima uchun yetib bormayapti deganda, balki bizadagi ortiqcha saf xarajatdir. Biz qayamasdan mashina yuvishimiz yoki bo'lmasam tomchilab sug'orish o'rniga shaharni o'zida ham suvlarni oqizib, ichimlik suvlarini oqizib o'tirishimizdir. Chunki suvni hajmi chegaralangan. O'sha chegaralanganini biz suv iste'mol qilyapmiz. Vatandoshlarimiz uzoq qishloqlardagi vatandoshlarimiz suvsiz o'tirdi. Studiyamizda ayni suv mavzusiga befarq bo'lmagan kinorejissyor Mansur Vasatsi borlar. U kishiga so'z navbatini bermoqchi edim. Aynan siz ushbu yo'nalishda film suratga olgansiz. Bu g'oyani kelib chiqishi, bu vaziyatga sizni bunaqa munosabatingizga sabab nima bo'ldi? Bu g'oya o'zimga kelmagan, menga ssenariy berishgan. Mo'ynoqda yashayotgan Manzur Erniyazov haqida u yerda men nafaqat shu insonning matonati, taqdiri qiziqtirib qolgan, shu film orqali bosh qahramonga hamdard sifatida Orol dengizini ham birinchi o'ringa planga olib chiqqanman. Demak, Orol dengizida siz suratga olgansiz filmni. Film suratga olish jarayonida Oroldagi holatni qanaqa bir tasvirlagan bo'lardingiz? Shaxsan men bormaganman masalan. Yo, men birinchi marta borganimda to'g'ri sessiya yig'lar, qirg'og'ida turganda Orol qumiga qarab nidoni eshitdim men. Shamoldir bilmayman, meni biz rejissyorlar fantaziyamiz ishlab ketadi. Lekin men yig'laganman, chunki bu dahshatli voqea. Endi o'tdi bir oydan keyin, 2 oydan yashasangiz o'rganib ketasiz, lekin birinchi marta borganda shunday yig'lab yuborasiz. Shu holatlarni ko'z o'ngida namoyon bo'lish uchun, tasavvur uyg'onish uchun va mana shu cho'llanishga qarshi yana ham qattiqroq kurash uchun hammani Orol dengiziga borish kerakdir, nima deysiz? Endi u Orol dengiz muammosi bu umumiy cho'llanish muammosi sababchi emas, o'tib cho'llanish endi men olinmasman, bu yerda o'tirishyapti olimlar, ular o'zlari bilishadi. Soha mutaxassisligi yuzamoqchi edim. Nega O'zbekistonga bu muammo kirib keldi? Nega O'zbekiston bu muammo haqida bugun o'ylab qoldi? Cho'llanishga undan oldin ham aytishadi, Orol oldingi davrlarda ham o'zi kamayib bo'lib boshqa bo'lgan ekan. U vaqtda antropogen omil yo'q edi. Cho'llanishning 87% inson omili. Antropogen omil bilan bog'liq bo'ladi. Bu vaqtlar 50-chi yillarning o'rtalarida mintaqa bo'yicha 2.5-3 million gektar yer sug'oriladigan bo'lsa, 40 kilometr ko'p suv olingan. Oradan bir ozgina vaqt o'tib, 83-chi yilgi ma'lumotga qarasak, sug'oriladigan yer 5 million bo'ladi. Olingan suv 80 kilometr ko'pdi. 2 barobardan ortib ketdi. Oxir oqibat nima bo'ldi? Yerlarni yalpisiga o'zlashtirdik, boshqa qildik. 60-chi yillarga kelgandan keyin Gurun suvlari, sho'r suv paydo bo'ldi. Lekin dalalardan chiqadigan. Nima qilish kerak? Yana muammo. O'yladi, yana topishdi olimlar. Nima qilish kerak? Daryolarga tashlasak, quyida yana yangi yer o'zlashtirish mumkin. Suv kerak edi, paxtaga ekin maydon ochilishi kerak edi. Buni ham qilib ko'rdik. 2 yil, 3 yil o'tgandan keyin daryolar suv sho'rlana boshladi. Bu bo'lmasa ekan dedik. Ilimsizlikda ilim yo'q bu yer. Endi nima qilamiz? Ana endi bu suvni o'sha vohalarning chekkasidagi sug'oriladigan maydonlarning chekkasidagi pastqam joylarga oqsak, bu yerda ko'llar paydo bo'ladi. Ko'llarda baliq boqsak, mamunchadan sentiner, mamunaqa boyimiz ket. Buni ham qilib ko'rdik. Bu ko'llarning vujudga kelganiga 50 yildan oshdi. Endi keyingi masala nima bo'ldi? 60-chi yildagi oxirgi kartalarni ko'ring. Arnasoy degan ko'l yo'q o'tda, Dengiz ko'l degan ko'l yo'q u yerda. Faqatgina sho'rqoqlar turib. Shuncha suv Orolga bormasdan shu yerda to'plandi. Ikkinchi masala, yana keyin Orolni saqlash uchun nima qilmoqchi bo'ldi? Amudaryo bilan Sirdaryoga paralel kollektor kovlab, o'sha sho'r suvlarni Orolga saqlab ushlab turish bo'ldi. Qarang g'oyani. Xo'p, bular ko'l bo'lgan 50 yil bo'ldi. Tegida buni ham qisqatlami bor-ku? Endi buni ustidagi suvni Orolga oqizadigan bo'lsak, endi hozir qayerdan qum kelayotgan bo'lsa, Oroldan kelyapti tuz deymiz.
32 tomoningizdan tush keladi degan qaysi biri aydariki, qaysi biri arnasoyni. Shuning uchun bu yerda prezidentimiz birinchi kundan ta'kidladi. Hamma narsa ilmga asoslanish kerak. Ilm bo'lsa, ilmiy asos, demak o'sha qabul qilinish kerak hamma joyda. Savol tug'iladi. Mana o'zi odamlar sababchi bo'layotgan ekan, cho'llanish holati yuzaga kelishini ko'rayotgan ekan, nimaga odamlar o'zini oyog'iga o'zi bol turyapti? O'sha yaxshi tushunmayapti deb men aytdim-ku, odamlarning ongi yetib bormayapti. Faqat ong bilan emas buni. Buni markazlashgan boshqaruv bo'lish kerak bu. Bizda faqat mana O'zbekiston 2030 strategiyasini ham ikkita bobi bo'lim asosan atrof-muhit, kelajakda qiladigan ishlarimiz hammasi shunda belgilab berilgan. Biz maqtanayapmiz hozir. Orolning o'rniga qurilgan qismiga 1.7 million gektar yerga o'rmonzorlar bunyod qildik deb. Hamma joyga o'rmon bunyod qilib bo'lmaydi uni. Hamma joy ham ko'tarmaydi buni. Uni yarimi tamam Qozog'istonda. Xo'p, 1.7 million gektar o'rmonlashtirib biz 2019 dan boshlangan ekan. Nechi foizi ko'kardi shuni? Kimdan so'raysiz? Demak, o'rmonlashtirish masalani yechimi emas demoqchisiz. Yo'q, uni monitoringi bo'lish kerak. Masala kerak. Nazorati yo'lga qo'yilmayapti demoqchisiz. Pitomelioratsiya degan narsa bor, hozir, bilmi? Pitomelioratsiya. Ana shu qurg'oqchilikni yoki bo'lmasa mana shu aridlashishni yoki cho'llanishni oldini oladigan pitomelioratsiya. Bu o'simliklar yordamida iqlimni yumshatish mumkin bo'lsa, buni bir vaqtlar dakuchayib ham etib ketgan. Ana shu narsalarga beparvomiz. Bu yerda shu narsani aytib o'tish kerakki, inson omili deganda biz istar istamas bu narsaga sababchi bo'lib qolamiz. Nimaga? Chunki mana hozir rivojlanish davrida demografiya, aholi sonining ko'payishi, o'sha resurslarga bo'lgan talablarning ortishi, bu faqat bizning respublikamizda emas, qo'shni respublikalarda ham boya aytib o'tganlardek, bu talabni ortishi, bu cho'llanish mavzusi bugun yuzaga kelgan mavzu emas. Oxirgi 10 yillikda bu bo'yicha ko'plab ilmiy ishlar qilingan, hayotimizda ham tatbiq qilingan. Misol tariqasida mana hammamiz bilamiz, paxta dalalarini keskin qisqartirilishi. Mana shu narsalarni ham asosida shu suvga bo'lgan ehtiyojni ortishi. Undan tashqari o'sha intensiv bog'larni ko'paytirilishi, bunga keng imkoniyatlarni yaratilishi, ya'ni chegaralangan maydonda kam suv miqdoriga ko'p hosildorlik olish va mana hammamiz hozir kunimizda ko'rib turibmiz, o'sha quyosh panellarini o'rnatilishi, shamol elektr stansiyalarini o'rnatilishi, bularning hammasining negizida shu suvga suv tanqisligi, shu suv orqasidan elektr energiyani tanqisligini qoplash uchun qilinayotgan ishlar. Boya bu singlimiz aytib o'tdiki, nega biz tejasak chekka qishloqlarga yetib boradi. Misol uchun o'sha Amdaryo, Sirdaryo havzalaridan oldingidek suv to'lib oqayotgan yo'q. Demak, agar biz tomchilab sug'orish yoki boshqa tejamkor sug'orish tizimlaridan ishlatiladigan bo'lsak, kam miqdorda suv iste'mol qiladigan bo'lsak, yetib boradi o'sha chekka joylarga. O'zi ko'p muammolar bilasizmi nimadan boshlanadi? Nega degan savoldan boshlanadi. O'sha nega degan savolingizga javob beraman. Bilasizmi, bu yerda ijtimoiy madaniyat, ongsizlik yoki mas'uliyat haqida gapiryapmiz, lekin biznes hamjamiyati, jumladan fermerlar ham ayblashimiz mumkin. Nima uchun? Chunki bugungi kunda O'zbekistondan mahsulotlarni, meva mahsulotlarini eksporti bo'yicha 1 dollargacha bo'lgan narxda eksport qilinyapti. Men agrar sohada emasman, lekin bitta men sirrini bilamanki, bu oddiy narsa. O'sha gilosi uzilgandan keyin 1 soatni ichida 1 gradus darajaga olib tushilsa 5 oy saqlash mumkin. 6 oy mobaynida uni 5 barobar qimmatga sotish mumkin. Qaysi biznesda 400% foyda olish mumkin? Yeting, o'sha yerni ekib, sug'orib, suv sarflab, o'g'it sarflab, mehnat qilib 1 dollar ishlaganmi yoki bo'lmasam azgina xarajat qilib turib, tomchilab sug'orish, uni chiroyli saqlash va yetkazib borib, ularni sertifikatiga javob beradigan tarzda olib borib berib 5 dollar ishlagan yaxshimi? Bu yerda qayerda bunaqa biznes bor? Nimaga bu narsani hurmatli fermerlarimiz tushunmayapti? Mablag' yetishmaydi deyishadi. Kerak bo'lsa, o'sha banklar bilan bahslashish kerak, talab qilish kerak, olish kerak, joriy qilish kerak. Ozgina jon kuydirish kerak-da. Jon kuydirish kerak. Bu yerda aytayapmanki, faqatgina odamlarning ongsizligi emas, o'sha biznes muhitdagi, bu yerda bilasizmi sababini o'rgandim men. O'sha konvertatsiya yo'q davrdagi, o'sha tadbirkorlar qiynaladigan davrdagi ong qotib qolgan. Hozir Yevropa darvozalarini ochyapti. GSP plus degan imkoniyat ochildi bizga. Ya'ni hech qanaqa boj to'lovlarsiz, aksiz to'lovlarsiz O'zbekistonning mahsulotlarini bemalol Yevropaga sota olamiz. Xo'sh, biz ko'tarayotgan mavzu juda ham dolzarb va bunga aholi qay darajada munosabat bildiryapti. Biz kichik so'rovnoma o'tkazganmiz. E'tiboringizga ushbu lavhani taqdim qilamiz. Marhamat. O'zbekistonda cho'llanish tezlashib bormoqda. Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Iste'mol suvlari masalan
doimiy ichib boradigan suvlarimizni isrof qilishimizdan. Birinchi navbatda bunga ob-havo o'zgarishidir. Cho'llanish. Bilmadim. Cho'llanish nimaligini bilasiz o'zi? Yo'q. Наоборот, должен много стало. Проблема как Узбекистана, а с западной стороны, так и в Казахстане у нас тоже эта проблема существует. Да, бир хил хиссасин qo'shib uyda ochib qo'yib yotadi apparatlar bemalol. Bemalol mashina yushadi. Mana ob-havo iklimi. Ya'ni asosan daryo suvlarini o'sha qishloq xo'jaligi sug'orish uchun oladi. Qo'qlam bo'lsa kerak. Menimcha qirg'ichlikdan bo'lsa kerak, suv tuz ko'payib ketganligidan. Вот, ну, конечно же, это, насколько мне известно, эта проблема связана с тем, что водные ресурсы используют на сельскохозяйственные нужды. Cho'llanishning oldini olish uchun jamiyat a'zosi sifatida nima qilishimiz kerak? Ko'kalamlashtirishni ko'paytirish kerak. Jamiyat a'zosi sifatida. Jamiyat a'zosi sifatida. To'g'ri olishim kerak. Берег, экология, природа. Я думаю, это решается в первую очередь неэффективно на сегодняшний день. То есть есть к чему стремиться, брать международный опыт. Suvni isrof qilmasligimiz kerak. Ko'kalamlashtirish. Daraxtlarni ko'paytirishimiz kerak. Menimcha tomchilab sug'orish ko'paytirishimiz kerak. Ekinzorlarni, o'sha daryo suvlarini kelishini ko'paytirishimiz kerak. Birinchi o'chirtda uydan boshlash kerak, ekonom qilish suvni kamroq ishlatishni boshlash kerak. Cho'llarga nimadir ekish kerak. Qanaqadir saksovul, shunaqa narsalar ko'paytirish kerak deb o'ylayman. А я думаю, ключевой момент всё-таки это высадка соответствующих деревьев, растительности, правильное распределение водных ресурсов. Скорее всего, так. Bilmadim nega. Endi ushbu savol bilan sizlarga yuzlanmoqchiman. Xo'sh, cho'llanish bizni kutayotgan ekan. Biz nima qilishimiz kerak uni oldini olish uchun? Hozir mana shu lavhani ko'rib guvoh bo'ldik. Ba'zi yoshlarimiz hatto bilishmadi, nima qilish kerak desa. Bu juda ham bir achinarli, dahshatli holat. Buni har bir odam bilish kerak, har bir oddiy fuqaro, o'qimishlimi, o'qimaganmi, yoshmi, qarimi, shuni biz ongilariga singdirishimiz kerak. Kerak bo'lsa internet orqali, kerak bo'lsa televideniye orqali rolik, reklamalarni ko'paytirishimiz kerak. Kerak bo'lsa mahalla fuqarolar yig'iniga chaqirib, majlis o'tkazib, shu haqida gaplashishimiz kerak. Keyin suvni tez-tez o'chirib qo'ysak bo'ladi odamlarni tushuntirish uchun mana suvsiz qanaqa bir soat agar o'chirsa suvi qanaqa qiynalamiz. Uzr gapingizni bo'ldim, Qo'shma Shtat Amerikasini olaylik. Nimaki ularda masalan ertalab kun tartibi turganda bir bokal stakan suvni faqat tishini yuvishga ishlatadi. Nimaga bizda ayniqsa Toshkent poytaxt shahrida uvolchilik, isrofchilik ko'p. Nimaga suvni jo'mraydi, rashqalaydi. Nimaga suvni jo'mraydi, rakovinani shuni ochib qo'yadi-da, suv ketaveradi, buyoqdan boshqa ishini ham qilaveradi. Nimaga Toshkent shahardagilar pul to'layapman deb suvni isrofgarchilik qilish kerak? Nimaga rayon, aul, shahar, mahallalarda odamlar flaklarda kerak bo'lsa tog'ora paqirlarda uzoqlardan bor suv tashish kerak. Nega? Chunki suv narxi arzonda. Endi cho'llanish faqat algi suv tanqisligi bilan bo'lmaydi. Cho'llanish boya odamlar aytib o'tdilar, biologik xilma-xillikning kamayishi, hosildorlikning kamayishi bilan uzviy bog'liq. 80% yerimiz o'simlik qoplamidan ajraldi deylik. Hozirga aytgan chang to'zonlar qayerdan kelyapti? Albatta mana shu cho'l mintaqasidagi yaylovlardan noto'g'ri, noqonuniy foydalanish natijasida kelyapti. Bizning mamlakatimiz men hozir bemalol aytishim mumkinki, cho'llanishga qarshi kurashish bo'yicha eng ilg'or tajribalarga ega, eng yuqori texnologiyalarni biz ishlab chiqqanmiz. Afsuski, joylarda bu texnologiyalardan unumli foydalanilmayapti. Cho'lda o'sadigan o'simliklarni hisobga olsak, 200-300 dan ortiq o'simlik o'sishi kerak. Hozirgi kunda bu sonlar 4-5 barobar, ya'ni 40-50 algi turdan oshmayapti. Sababi biz yaylovlardan, me'yordan ortiq foydalanayotganimiz. O'ylab ko'ring, o'simlik o'sish kerak, gullash kerak, urug'lash kerak, urug'i yerga to'kilish kerak, undan keyin u o'simlikdan foydalanishimiz kerak. A biz o'simlikka gullashga ham imkon bermaymiz, urug'lashga ham imkon bermaymiz. 10 yildan keyin mana shu tur o'sha yerdan yo'qolib ketadi. Cho'llashish deyapmiz. Cho'llashish faqat O'zbekistonda ketayotgani yo'q, bu butun dunyodagi muammo. Bu global isishni ta'siri natijasida bizga ko'proq namoyon bo'lyapti xolos. O'zbekiston o'sha Yevrosiyoni ichki qismida keskin kontinental o'lkada joylashganligi uchun ham O'zbekistonda ko'proq aks etyapti bu narsa. Hozir mana ekspertlar gap aytdilar-da, ya'ni biz oqlona foydalanmayapmiz. Hozir ya'ni nima foydalanmayapmiz degani? Hozirgi kunda O'zbekistonning umumiy hali foydalanib kelayotgan yaylovlarning 70% inqirozga uchragan. O'simlik qoplamasi. Nima sabab bo'lgan bunga degan savol tug'iladi. Sababi antropogen faktor. Yaylovlardan tartibsiz, palapartish hamda uzluksiz foydalanish
Fitomeliorativ tadbirlarni kechirasizlar, bir daqiqa. Mana shu tartibga soladigan muassasalar bor-ku. Hozir uzr so'rayman. Noqilona nima qilyapmiz? Chorva ko'payib ketgan. Chorva ko'payib ketgan. Nima qilyapmiz? Yaylovlardan faqatgina mavsumiy foydalanish kerak. Bir marta foydalandingizmi? U yerga teginmaslik kerak. Bahorda haligi ma'lum muddat chorva boqmaslik kerak. Yozda ikkinchi joydan. Bundan kelib chiqyaptiki, biz chorva boqishimiz kerak emasdi. Ya'ni bir marta chorvachilik bilan boqish bilan o'sha, demak, chorva mollarimizni yoki qo'ylarimizni qornini to'yg'iza olamizmi? Biz ekstensiv yo'ldan ketyapmizda, chorva boqiladigan yerlarga ko'proq podani haydab, ko'proq yerda boqishga qaratyapti xolos. Men sizlarga bir chet el haligi tajribasini aytib bermoqchiman. Men haligi Amerika Qo'shma Shtatining Yuta hamda Idaho shtatlarida bo'lganman. Ulardagi chorvachilikni ko'rganman, yaylovlardan qanday foydalanyapti ko'rganman. Amerikalik fermerlar tabiiy yaylovdan umuman foydalanishmadi. Ular oldin yaylovni oziq-ovqat turlar bilan boyitadi, undan keyin o'sha yerdan haligi mavsum bo'ylab yaylovdan foydalanishadi. Braziliya davlatida olimlar bilasizmi nimani o'ylab topishibdi? Oddiygina xlorofil degan kichkina bir hujayrali jonzotlar bor. Ularni suvga, akvariumga qo'yishar ekan, katta akvariumga tegidan havo chiqib turar ekan, quyosh energiyasidan foydalanar ekan, bittagina o'shunaqa uskuna 50 ta 100 ta daraxt kislorodini berar ekan. Men nima demoqchiman? Qonunchilikka o'zgartirish kiritish kerak. Agar shu daraxtni kesdimi, marhamat o'sha uskunadan qo'yib qo'ysin. Ana shunaqa yonda shu bunda davlat idoralari ham mas'ul, biznesmenlar ham mas'ul. Va aholi ham bundan foyda topadi. Xitoyni bugungi kundagi keskin rivojlanishi bilasizmi asosi nima ekan? Faqat va faqat ilmga, fanga, texnologiyalarga katta imkoniyat berar ekan. Mana shuncha olimlarimiz bor. Ular ham ustida ishlashsin, yechimlar kerak joyda talab qilinglar. Biz sizga yordam beraylik. Xitoyda ham bor bu muammo. Ustoz, biz moliyalashtirish faqat bizni qiynayapti. Siz aytayotgandek, hozir yaylovlardan foydalanishda noqonuniy foydalanilyapti, deyapti. Lekin chorva hayvonlari uchun deb oziq-ovqat deb berayotgan bedamizdan 3, 4, hatto 5 baravar to'yimliligi yuqori bo'lgan suv o'ti bor, karolinazola degan. Bir bog' bedadan ko'ra shu suv o'tini qo'shimcha sifatida qayta ishlab bedaga qo'shib bersak, bitta sigirimiz emas, bitta chorvamiz emas, 4-5 ta chorvamizni ham to'ydirishga bizni anaqamiz yetadi. Lekin o'sha qayta ishlab, amaliyotga joriy qilish uchun moliyalashtirish kerak u narsani. Hozir bu yerdagi muhokamalarimizni biz fokusimizni juda ham toraytirib qo'ydik, ya'ni bitta kichkina rakursga to'xtab qoldik. Boya cho'llashish dedik, cho'llashish bu iqlim o'zgarishining ta'sirida bizga kuchayib ketyapti. Iqlim o'zgarishida mana boya aytib o'tishdi, o'sha atmosferaga ko'proq insonlar omilida hoz cho'llanish holati yuzaga kelyapti. Kelishini yana ham kuchaytiradi. Yana ham kuchaytiradi. Hozir bitta narsaga yana ham yaqinlashtiradi. Inson omili ko'proq cho'llanishga sabab bo'lyaptimi yoki tabiiy ofatlar, ya'ni tabiatni bizga noqulaylik kelishimi? O'zi aslida inson omili tabiiy iqlimni buzilishiga olib keladi. Bu yerda o'zi inson sababchi bo'lyapti. O'sha global iqlim o'zgarishlarida eng katta sababchi inson bo'lyapti. Demak, har qanaqa holatda ham insonning o'zi. Endi nima qiladi? Hozir cho'llanish masalasi ketyapti. Domlani oxirigacha eshitmadi. Savolingizni domlar etmoqchi edilar, yaylovda ham voy sinimiz to'g'ri aytibdilar. Bosim bilan mol boqurgandan keyin kerakli o'tlar yo'q bo'lib ketadi. O'sha yechim haqida gapiring, yechim tabiiy zanjirda paydo bo'ladi demoqchilar. 200-300 turdan 50 xil, 40 xil qoldi deyaptilar. Ular aynan ichida ishlaydilar. Domlar, urug'likni hozirgi paytda, bugungi kunda urug'likni faqat chet eldan olib kelinayotganidan xabaringiz bormi? Mana shu cho'lda o'sadigan hosildorlikni 5-6 barobar oshirish imkonini beradigan 18 ta nav yaratilgan. Afsuski, bu navlardan hech kim foydalanmayapti. Ana shuni aytyapman-da, dehqonlarimiz, fermerlarimiz bir oldinga qarab, chunki strategiyasi yo'q. 18-asr uslubi, faqat yerni chopib, ekib eski tegiga ostiga go'ng tashab o'stirishdan boshqasiga yaramay qoldi. Shuni gapiryapman. Ilm fanni inkor qilishdi. Hozir boshqa tomonda. Hozir mana bu ukamizni aytayaptilarki, cho'llanishni haligi asosiy sababi global iqlim o'zgarishi deb. Global iqlim o'zgarishiga o'zimiz sababchi bo'lyapmiz-ku. 1 metr kvadrat cho'l o'simliklari bir sezonda, endi vegetatsiya davrida, yarim kilogacha kislorod chiqaradi. U yarim kilogram kislorodni chiqarguncha qancha karbonat angidrid yutadi? Mana qarang, O'zbekiston uchun eng muhimi mana 4 million 5 million gektardagi suv muhimmi yoki bo'lmasa 80%imiz 25-30 million gektardagi o'simlik muhimmi? Buni o'ylab ko'rish kerak. Nima uchun biz hozir cho'llarimizning yarmisini degradatsiya qildik, inqirozga uchratdik?
Mana shu to'g'ri foydalanganimiz. Biz aytayapmiz, cho'l ekotizimi juda ham mo'rt ekotizim. Har qanday xo'jalik yuritish faoliyati uning inqiroziga olib keladi. Shuning uchun biz institut tomonidan cho'ldan foydalanishning me'yorlarini ishlab chiqqanmiz. Hech kim bu me'yorga hali e'tibor qilmaydi. Mana shu muammo yuzasidan bong urib respublikamizda birinchi bor 19-yilda yaylovlar to'g'risida qonun qabul qildik. Lekin bu qonun ham hali ishlayotganini ko'rganim yo'q. Qonunda yozilib qo'yibdi. Men shu ishchi guruh a'zosi edim. Agarda kimda kim yaylovdan foydalanib o'sha yerda o'simlik qoplamini inqirozga uchratsa, o'zining hisobidan o'sha o'simlik qoplamini qayta tiklash kerak. Birorta men hozir O'zbekiston bo'yicha misol men ko'rganim yo'q. Yaylovdan foydalanuvchi shu yaylovga o'zining hali bir hissasini qo'shib o'simlik qoplamini muhofaza qilguncha. Bu qachongacha davom etishi mumkin? Qo'shnimiz mana Qirg'izistonda olaylik. Qirg'izistonda mana shu yaylov chorvachilik bilan shug'ullanuvchi kishilar yaylovdan foydalanuvchilar uyushmalarini tashkil qilgan. Mahalla fuqaro yig'inlari qoshida. Ular haligi domla kechirasiz, faqat qilinmayapti, qilinmayapti. Nima uchun qilinmayapti? Sabab nima? Shuni bilaylik. Javob beraman, bular gapir bo'lsinlar, mana sizga aytaman. Sababini tushunaylik. Sababini men ayta olmayman, lekin mana shu Qirg'iziston bilan solishtirish menimcha O'zbekiston shart-sharoitini biroz noto'g'ri bo'ladi. Nafaqat Qirg'iziston haqida gapiryapsiz, kechirasiz, bizda bular gapirilyapti. Qarasak, faqat bu yerda Amerika, chet el, Yevropa, kechirasizlar, o'rtoqlar, biz O'zbekistondamiz. Biz oddiy, soddagina qishloq tilida gaplashganimizda. Men sizga qo'shilmayman, chunki ilg'or dunyo tajribalaridan biz foydalanishimiz kerak. Agar o'zimizdagi ishlab chiqilgan texnologiyalar ilg'or ishlanmalardan foydalanmas ekanmiz, hech bo'lmasa qo'shnimizga qaraylik. Siz hozir gapirgan gaplaringizni hatto oxirgi nima uchun degan savolga javob beramasligingizni aytdingiz. Albatta foydalanish kerak. Hamma tajribalardan, masalan, bugun kunda cho'llanishga qarshi kurash bo'yicha Isroil tajribasiga e'tibor qaratildi. Mısır tajribasi bor. Eng yaxshisi qaysi tajriba? Eng yaxshi endi Isroil tajribasi, Xitoy tajribasi bor. Gobi sahrosini o'rmonga aylantirish bo'yicha endi to'g'ri Yevropada cho'l mintaqasi yo'q. Men ham geograf mutaxassis sifatida bir masalaga e'tibor qaratmoqchiman. O'zbekiston hududida cho'llanish jarayonini keltirib chiqaruvchi yoki sabab bo'luvchi ikkita omil bor, ikki ta'sir bor. Ular birinchisi tabiiy ta'sir, ikkinchisi antropogen ta'sir. Antropogen ta'sir bilamiz, antropos inson ta'siri, inson omili bu. Undan tashqari O'zbekiston iqlimiy jihatdan, tabiat zanallik jihatdan joylashgan tabiiy geografik o'rni aynan cho'l mintaqalariga to'g'ri keladi. Bu ta'sir hozirgi kunda cho'llarning paydo bo'lishi, cho'llanish jarayonlari O'zbekistonda keyingi 50 yilda yoki keyingi 100 yillikda paydo bo'lmadi. Hurmatli senatorimiz, O'zbekiston qahramoni olim bir varroq qog'oz bilan doktorlik dissertatsiyasini yoqlaganlar. Bu fundamental ilmda erishilgan o'zbek millatini katta yutug'i. Lekin o'sha amaliyda natijalar. Men sizlarni ishlamayapsizlar demay olmayman, chunki siz aytdingiz 17 ta turdagi urug'lik ishlab chiqarildi deyil. Lekin uni joriy qilishda senat bor, parlament bor, davlat idoralari bor, vazirliklar bor, ekologiya vazirliklari bor. Ulardan talab qilish kerak. Men bilaman, olimlar o'ziga xos bo'ladi. Ular bir tinchlik sevar, lekin buni faqatgina ilmiy darajaga erishib, yengillikni ochib, polkaga qo'yib qo'yish. Nima foydasi bor? Biz hozirgi paytda har bitta qadamimizni davlat tomonidan moliyalashtirayotgandan tashqari fermerlarga tushuntirishimiz kerak. Xorijdan olib kelingan urug'likka qaraganda bu urug'likni ishlatsang, sen foydali bo'ladi, arzonga tushadi degan narsa. Men aytmoqchimanki, bu yerda davlat tashkilotlari ham mas'ul. Albatta, jamoatchilik tashkilotlari mas'ul, lekin sizlar ham talab qilishni o'rganinglar. Chunki har bir joyda bir harakat bilib bo'lmaydigan bo'lsa, hech kim bu narsaga bir yuzaki qaraladi. Ish bo'lyaptimi, bo'lyapti. Hisobot berildi, tamom. Lekin xalqimizni, hayotini farovonlashtirish, davlatni rivojlanishda azgina tashabbus kerak, azgina talabchanlik kerak. Kerak bo'lsa, jang qilish kerak. Mana shu yerdagi ixtiroslarimizni davlat idoralarida ishlataylik. U unumdorlik bersin va bundan albatta O'zbekiston ham foydalanadi. O'sha siz aytgan urug'i agar sotib moliyaviy mexanizmlarni chiroyli qo'yiladigan bo'lsa, sizning oyligingiz bir necha barobar oshadi. Keyingi ilmiy ish ustida ishlaysiz. Chunki mana imkoniyat paydo bo'ladi.
Bu yerda ma'naviyatda ham gap ko'pda. Hatto o'sha o'tgan asrning oxirlarida ko'tarilgan bizning filmlarimizda Xorazxon chet elniki desa yotib olib yalashadi degan narsa bizning xalqimizning ongiga singib qoldi. Shu gap bizga bir chiroyli burilish qilib bir gapni aytmoqchiman. Balki shu savolimni o'ziga o'zida ham javob bo'lishi mumkin. Chet el tajribasi deya biz bong urib gapiryapmiz. Lekin hamma tajriba ham bizda ish bermasligi mumkin. Biz qancha muddatda buni aniqlay olamiz? Aynan iqlim va tabiat bilan bog'liq bo'lgan eksperimentlarni xorij tajribasini to'g'ridan-to'g'ri ko'chirish bu juda kechirib bo'lmas xatolarga va o'rnini to'ldirib bo'lmaydigan asoratlarga olib keladi. Chunki u bilan hazillashib bo'lmaydi. Masalan, hozir aytyapsiz, Isroil tajribasi, Amerika Qo'shma Shtatlarida Texas yoki boshqa joy tajribasi, yer yuzini har bitta joyi o'ziga xos iqlim, tuproq, o'simlik, hayvonot dunyosidan iborat bo'lgan o'ziga xos bir komponentlardan iborat bo'lgan. Ana shuning uchun oldin uni o'rganish kerak. Aynan mos kelmaydi. Masalan, Isroilda atmosfera namligini yangilanishi uchun imkoniyat bor. Nimaga desangiz, u dengiz bo'yida. To'g'ri. Bo'lishi mumkin dengiz bo'yi. Lekin O'zbekiston dengiz bo'yida emas. O'zbekistonda atmosfera namini yangilanishi uchun, ya'ni atmosferada nam paydo bo'lishi, undan yog'ingarchilik olish, suv ajratib olish uchun O'zbekiston bilan Isroilning iqlimini bir-biriga umuman solishtirib bo'lmaydi. Gapingiz shunday tajribasi. Bunda Xitoy tajribasi yaxshi yordam beradi. Mana hozir aytdilar nima ekan, Gobini o'zlashtirishyapti yoki Taklamakonni o'zlashtirishyapti. Birinchidan O'zbekiston bilan bir xil kenglikda, bir xil iqlim mintaqasida va ular ham xuddi O'zbekistonga o'xshab, okean va dengizdan ancha uzoqda. Ana shu narsani ishlash kerak. Keyin hozir aytyapmizki, chet elni yomondi. To'g'ri, bizda chet eldan ham yaxshi ishlar amalga oshirilgan. Oshirilib ham kelinyapti. Faqat bizda mana hozir aytganda endi bu yomonlash emas. Xalqimizni ongi shunga borib yetishmayapti. Qo'shimchasiga qo'shaman. Masalan, mana tog'largacha borib, Adir yaylovlaridagi tog'largacha borib, mana shu biologik xilma-xillikni paymol qilyapmiz. O'simliklarni mollarimizga yediryapmiz. Hatto muhofaza etiladigan hududlarda poda boqishyapti. Ana shu podani boqish xonalarini nazarda tutyapsiz. Masalan, etiladigan hududlar, ya'ni mana hozir hammani eng sevimli maskaniga aylanib qoldi Urungach ko'llari. Nefrit ko'llari deb butun internetda mashhur bo'lib, hamma 2 kunning birida tog'di. Ana o'sha joylarda 2010-12-14 yillarda muhofaza etiladigan hudud maxsus ruxsatnoma bilan 1 sutkaga, 3 sutkaga kirib chiqishga ruxsat berilardi va u yerda juda qat'iy tartib-intizom, poda boqishmas edi. Hozir mana shu nima deydi, ichki turizmni rivojlantiramiz deb o'sha muhofaza etiladigan hududlarda biz turlar tashkil etamiz deyapmiz. Borsangiz ana o'sha joyda ko'rinadi cho'llash. Demak, tabiatni ham ba'zan o'z holiga qo'yishimiz kerak. Qo'yishimiz ham kerak. Albatta. Mana hozir yana bitta noqonuniy foydalanish degani bu nima? Bu betartib foydalanish. Ya'ni foydalanish mumkin bo'lmagan paytda ham undan foydalanish, bunoqalarni foydalanish. Mikrofonni olib, ravon chiroyli gapirsa, bu to'g'ri gapirdi degani emas. Siz ham o'zingiz ilmiy sohani vakili ekansiz. Agar chet eldan tajriba olinadigan bo'lsa, avval o'rganiladi. U narsa to'g'ridan-to'g'ri ko'chirib olmaydi. Mana bular ham aytdi, nega faqat chet elga kina qilamiz? Agar bir odam bemor bo'ladigan bo'lsa, siz doktorga bormoqchi bo'lsangiz, o'zidan oldin xuddi sizga o'xshagan kasal bo'lgan odamdan so'raysizki, qaysi siz kasalxonaga bording? Qaysi doktor yaxshiroq ekan? Misol uchun, qaysi doktorning ko'proq bo'ladi? Mayli, mayli, savol paydo bo'ladi. Nega o'zini aqlamayapti unda? Agar o'rganilgan bo'lsa, agar o'rganilgan bo'lsa, agar ilmiy yondashuv bo'lgan bo'lsa, amalga oshadigan aniq natijasi. Biz qanday loyihalarga shu jarayonlaringiz suratga olinadigan maydon emas. Biz bu yerda xalqimiz uchun kerakli bo'lgan fikrni berishimiz kerak. Aniq loyihalardan birini misol keltirsangiz, marhamat. Yashil makon milliy loyihasi qaysi davlatda bor? Xitoyda borligini bilmaydi. Milliy darajaga ko'tarilmagan. Mohiyatan jihatdan bizda necha yil bo'ldi boshlanganiga. Shuni chin dildan oxirigacha boraylik. Hozir Orolni qurigan qismi deyapmiz. Undan keyin hozir ba'zan o'sha tog'oldi hududlariga borib odamni ko'yini ko'tarlayapti. Yonbag'irlarga quldi bo'lsa ham zinasimon, boshqasimon o'rmonlar bunyod etilyapti, boshqa bo'lyapti. Yana bitta narsa bor. Bizga keladigan chang to'zon o'sha orolni qurigan qismidan boshqa bo'ladigan bo'lsa, o'sha orolni qadimgi sohili bo'ylab parallel ravishda, demak, o'sha Qizilqum, shimoliy Qizilqumdan to Nurota tog' etaklarigacha ma'lum bir mintaqa kamar hosil qilish kerak. Demak, o'simliklar faqat orolni o'rniga emas, ana shu Qizilqum orqali yalpisiga emas, ma'lum bir mintaqalar shimoliy g'arbdan, demak, janubiy g'arbga yo'nalish bo'lish kerak edi. Ekilgan ko'chatlarga
mas'ul vazirliklarni biriktirish kerak. Suhbatdan shu narsa ma'lum bo'lyaptiki, faqatgina suvni tejash orqali biz cho'llanishga qarshi kurasha olmaymiz. Tabiatga bo'lgan munosabatimizni keskin o'zgartirishimiz shart. Bugun cho'llanishni ortidan eng katta xavf, insonlar uchun katta xavf bu suvsizlik bo'lsa, ikkinchisi bu kasalliklarning yuzaga kelishi. Bu katta xavf. Mana shu haqida ham to'xtalib o'tishimiz kerak. Xo'sh, cho'llanish yuzaga kelsa, O'zbekiston aholisini qanday kasalliklar kutyapti? Suvni kamligi, o'sha ekologik muammolar birinchi o'rinda o'pkani ishdan chiqaradi. Hatto o'pka rakigacha olib keladi. Ikkinchisi, insonning organizmida filtrlar va o'sha ajratib chiqaradigan qismlar jigar va buyrak. Ikkalasi ham talofat ko'radi. Eng muhimi shu yod yetishmovchiligiga, vitaminlar yetishmasligi sababli qalqonsimon bez ishdan chiqadi. Qalqonsimon bez insondagi har bitta bezlarni o'ziga xos dirijori boshqaradi. Buni oqibatida qand diabeti yoki bo'lmasam erkaklik, ayollik gormonlarini yetishmasligi kabi kasalliklarga olib keladi. Eng muhimi suv tanqisligi ozodagarchilikka zarar beradi. Bu yuqumli kasalliklar tarqalishiga asos bo'ladi. Bundan kasalliklardan tashqari eng yana muhim narsa turibdi, oziq-ovqat xavfsizligi degan narsa turibdi-da. Cho'llanish bu butun dunyodagi global muammo. Shuning uchun ham 17-iyun kuni biz butun dunyo cho'llanishga qarshi kurashish kuni deb ham e'lon qildik. Buning uchun insoniyatni ongini to'g'ri shakllantirish insoniyat bilan birgalikda, ya'ni bitta olimlar emas, butun xalq bu bilan kurashish kerak. Buning yechimi nima qilish kerak? Yashil texnologiyalarga o'tish kerak deb bejiz aytilmadi. Davlat ham qarab turgani yo'q, hozir juda katta ishlar qilinyapti. Masalan, Chirchiqda amyak zavodida yashil vodorod ishlab chiqarish texnologiyasi yo'lga qo'yildi, Birlashgan Arab Amirliklari mutaxassislari bilan birga. Bu yerda yashil vodoroddan yashil azot ishlab chiqarish, amyak ishlab chiqariladi. Amyak asosiy qismi o'g'itlarga sarf bo'ladi. Demak, bundan biz yashil o'g'it ishlab chiqaramiz. Yashil o'g'it dunyo bozorida 15-20% qimmat narxda turadi, talab juda katta. Hamma sohada sekin-sekin yashil texnologiyalarga o'tishimiz kerak, chunki yashillik bizni qutqaradi. Yashillikni biz barpo etadigan bo'lsak, tuproq ustiga qatlamini yopishga keladi bu darajada. Bu esa tuproqlardagi eroziya jarayonlarini oldini oladi. Bu nima? Chang to'zonlarini oldin olgan bo'lamiz. Inson salomatligini oldin olgan bo'lamiz. Bitta savol. O'zbekistonda cho'llanishni to'xtatib bo'ladimi? To'xtatib bo'ladi. Hozir shu mavzuda aytilyaptiki, cho'llanish deganda hammani e'tibori cho'l hududlarga ketib qolyapti, shu cho'l hududlarni yashillashtirish ketib qolyapti, lekin cho'llanish deganda cho'llanish bizlarni yashil bog'larimizda, ekin dalalarimizda, yaylovlarimizda ketyapti. Cho'l hududlar avvaldan ham cho'l hudud bo'lgan. Hozirda shu qanchadir miqdorda ekologik vaziyat og'irlashga bo'lishi mumkin hududlarimizda. Lekin bizani asosiy e'tibor qaratadiganimiz ekin dalalarimiz, bog'larimiz, yaylovlarimiz. Boya shu domlamiz aytib o'tdi, chorvani almashlab ekish, almashlab boqish hozir to'g'ri yo'lga qo'yilmayotganligi, shu dalalardan oldingidek shu sermahsul suvlarimiz bo'lgan paytdagidek foydalanayotganligimiz o'sha tejamkor texnologiyalarni qo'llamayotganligimiz yuzasidan shu narsalar kelib chiqyapti. Agar biz oldingi o'sha avvalgidek mulkchilik paytidagi bilim ko'nikmalarimizga tayanib ish qilaversak, yangi formatdagi o'ylashga o'tmasak, tejamkorlikka o'tmasak, bu narsa o'zimizni hududimizda kelib chiqadi, faqat cho'l hududlarida emas. O'zimiz shahrimizda, o'zimiz tumanimizda bo'lishi mumkin bu narsa. Tugatish mumkinmi degan savolingizga ozgina qarshi fikr. Menimcha cho'llanishni tugatish mumkin emas. Cho'llanish jarayoniga ham tugatish emas, uni tugatish to'g'risida o'ylashi o'zi xato. Menimcha orolni ham qayta tiklashni o'zi xato. Bugungi bizni loyihalarimiz bilan bugungi iqlim o'zgarishi, qurg'oqchilanish, suv masalalarini bunaqa jiddiy ko'tarilib turgan bir paytda masalani tugatish menimcha juda jiddiy masala. U to'g'risida o'ylab ko'rish kerak, unga moslashish kerak faqatgina. Meni qo'rqityapsiz. Yumshatish kerak masalani. Dunyoda ham O'zbekistonda ham aholi ko'rsatkichlarimiz demografik o'sish deb qayd etiladi. Bizda depopulyatsiya emas, aholini kamayish ko'rsatkichi emas. Lekin tabiiy resurslarchi, yerlarchi, yaylovlarchi, mana yaylovlarni o'sha almashlab yedirishga yoki almashlab ekishga, suvlardan tartibga solib foydalanish degan tushunchalar aytildi hozir. Mayli, ularni tartibga solishimiz mumkin, lekin yerlarni ko'paytira olamizmi? Yo'q, O'zbekistonning maydoni o'sha 448.900 kvadrat kilometr. Boshqa maydon yo'q bizda. Undan keyin global isish dedik. Global isish bu muammo sababi dunyoning aholisi ham bizdagi ko'rinishda ko'payib borish xarakteriga ega. Mana 2025 yilga qadar
masalan 8 milliarddan oshadi degan ko'rsatkich 2030 2050-yilgacha qadar 10 milliard kishiga yetadi deyildi. Lekin dunyoda ham xuddi shunday. Haqli savol tug'iladi. Agarda bizda shunaqa muammo bo'lsa, demak aholi o'ziga qulay manzillarni izlay boshlaydi. Bu eng katta xavf. Ya'ni shart emas. Mana qarang, O'zbekistondan chiqib boshqa joyga borib, qulayroq, suv bor joyda yashash xohlaydi. Savolingizga javob beraman. Dubay haqida bilamiz, to'g'rimi? Birlashgan Amirlik haqida bilamiz. Cho'l hududida dunyodagi eng rivojlangan shahar biz borib ko'ramiz. Ular siz aytganingizdek boslashdi. Bobur aka, nima deb o'ylaysiz? Faqatgina olimlarimizning harakati cho'llanishga qarshi kurasha oladimi? Bu yerda kadrlar masalasi. Olimlarimizning faqatgina ilmiy ishlar bilan band bo'lishi va bu jarayonni cho'llanishga to'laqonli xizmat qila oladi deb o'ylaysizmi? Buni qisqa javobini aytdim. Olimlarimiz o'ziga xos, ular ilmiy jihatdan kuchli bo'lgani bilan o'sha joriy qilish qobiliyati yetarli darajada emas. Ularni olgan ilmi natijalarini joriy qilishda aynan jamoatchilik tashkilotlari, jamiyat vakillari talab qilish kerak. Ming afsuski, geografiya tadqiqotlari instituti yo'q. Bittagina bo'lim seismologiya ilmiy tadqiqot institutini tarkibida o'tiradi. Olimlar uyushmagan, tarqoq hammasi. Mana mana bundoq davralarda fikr bildiramiz, lekin olingan tadqiqotlarni jamlab turib amaliyotga joriy etish masalasi yetarli muammolar yetarlicha. Bu ham bitta ilmiy jihatdan bir muammo darajasida ko'tarmoqchiman. Mana shu narsani undan tashqari ham o'qitish jarayoniga aynan masalani kiritishimiz, maktablarda o'sha pedagoglarni shu yo'nalish bo'yicha tayyorlashimiz, mana xorijiy tajriba bizda o'sha maktab darsliklarini yaratish jarayonida Finlandiya tajribasi, Singapur tajribasi deyildi. Ming afsuski, iqlimiy nuqtai nazardan bu davlatlarning ikkalasini ham O'zbekiston bilan taqqoslab bo'lmaydi. Fikrlaringizni bitta xulosaga olib keladigan bo'lsak, bugun biz cho'llanish holatiga e'tiborsizlarcha munosabatda bo'lyapmiz. Lekin bu bugungi kunning eng dolzarb masalasidan bittasi. Bugun O'zbekistonning markazidan boshlab chekki hududlargacha bo'lgan aholi vakillari bu masalaga jiddiy e'tibor qaratish kerak va o'zini shaxsiy daxldorligini, demak, inobatga olishi kerak va shart deb o'ylayman. Bugun studiyamizda bo'lib o'tgan suhbatlar natijasi o'laroq allaqachon Mo'yqalam sohibi tomonidan mana shu surat tayyor bo'ldi. Keling, uni tomosha qilar ekanmiz. Mo'yqalam ustasiga ham savol bermoqchi edim. Bu suhbatlar sizga turtki bo'ldimi bu asarni yaratish uchun? Qarang, bir tarafi cho'l, bir tarafi esa tog'roq, bog'lar, ko'kalamzorlar. Odatda san'at ustalari biror bir gap bo'layotganda e'tibor qilishmaydi, o'z ishi bilan band bo'lishadi. Lekin siz orada men eshitdim, munosabat ham bildirib turdingizda. Bugungi mavzu bo'yicha siz ko'rsatuv avvalidan boshlab ushbu suratni tasvirlashga harakat qilyapsiz. Ha, biz suvga to'xtalyapmiz, serob qilyapmiz, shaharlilar bunday qilyapti, qishloqdagilar bunday qilyapti, deyapmiz-ku. Masalan aytyapmiz, ekinlar qurib ketyapti, boshqa deyapmiz. Yaxshi, juda to'g'ri aytyapsizlar, ammo lekin bitta narsaga e'tibor bermayapsizlar. Baland qavatli binolar quryapmiz. Bu baland qavatli binolarning hammasini oynali qilyapmiz. Oynadan quyoshning nuridan tushayotgan energiya, issiqlik oynadan yana qaytib yerga tushyapti. Namliklar yo'qolyapti, suvliklar yo'qolyapti. Bundan tashqari o'sha katta-katta binolarda konditsionerlarimiz ko'payib ketyapti. Quyoshning nuri 1% aytaylik, bir ma'lum miqdorda prosentga kelyapti. Oynadan atrajeniya qilgan nur unga yana qo'shilyapti. Konditsionerdan chiqayotgan issiq bunga qo'shilyapti. Mana endi bu rassom sifatida aytibman. Mashinalardan chiqayotgan gaz haddan tashqari bunga qo'shilyapti. Nima qilsin endi, bizani o'zimizni ob-havomiz issiq bo'lsa, haddan tashqari oshib ketyapti. Suvlar qurib ketyapti. Ustoz, keling, mana shuni tasvirlab bering. O'ylaymanki, tasvirlab bering o'rningizdan turib. Endi men shuni demoqchimanki, hozir bo'tda men mana qaranglar, bu tomonda men hol tugatmadim, tugatamiz albatta. Yam yashil o'tloq, tog'lar, daraxtlar, bulut, osmon. Qanday yaxshi, hayot bor. Inson ketyapti tabiat quchog'iga. A bu yerdachi, insondan nima qolyapti? Quyosh nuri hali tugatmadi, endi gapiraveraman. Quyosh Jazirama issiq. Yerlar quruvatdi, yorilvatdi. Tog'larda hayot tugadi. Osmonda hayot tugadi. Yerda hech qanaqa o'tmayapti. Inson skeletga aylandi. Inson ham tugadi hisob. Bu meni nazarimda. Men shunday deb o'ylayapman. Bugun bizdagi bor tajribani keling, butun xalq bilan ulashaylik. Xalq ham bilsin, qayerga ketyapmiz va
bizni o'sha manzilda nima kutyapti? Agar bugun qadamlarimiz ravon emas ekan, albatta kelajakda xuddi shunday sahro bizni kutyapti. Hurmatli tomoshabin, oldingizda ikki yo'l va bu yo'ldan birini tanlash o'zingizga havola. Biz xulosani o'zimiz emas, balki sizga qoldiramiz. Zero tabiatga bo'lgan munosabatingiz ozgina bo'lsa ham o'zgarsa. E'tiboringiz uchun rahmat. O'zimizda talk show edi. Aha. O'shaning uchun boshda aytdim-ku, bu yerda fikr so'radimaydi, da. Ha, bo'ladi. Halka salom. Salomatmisiz? Keling, ustoz. Kibiyo, bu yoqqa o'rtaga keling mana. Sig'as, nega sig'maysiz?